Arab olimlari arab tili grammatikasini odatda morfologiya, sintaksis va fonetikaga bo'lib, jumla tuzish, shu bilan birga etimologiyaga katta e'tibor qaratganlari bois, 11-asrda so'z o'zagi nazariyasi yuqori darajada ishlab chiqildi. Morfologiya va sintaksis arab tili grammatikasining o'ziga xos qismlari bo'lib, yunoncha va hindcha asarlarda bunday manbalar uchramaydi. Balki tilning ushbu sohalari aynan arab tilining o'ziga xosligiga yo'naltirilgan. Bugungi kunda Mahmud Zamakhshariyning arab tili nahvu sarfiga bag'ishlangan al-mufassal asari dunyoning ko'plab mamlakatlari sharqshunos, islomshunos, tilshunoslari tomonidan o'rganib kelinyapti. Mufassal asari Germaniya, Angliya, Rossiya hududlarda va Hindistonda juda mukammal o'rganilgan. Yevropa davlatlarida yaratilgan asarlarni, zamonaviy tadqiqotlarni ko'rdik va ularni tahlilini va ularni ensiklopediyasini ko'rdik. Bizni hayratlantirgan narsa shu germaniyalik va yevropalik olimlar mufassal asarni shunaqangi mufassal o'rgangan desek ham bo'ladi, mohiyatini ochib, uni ahamiyatini ko'tarib va uni juda ham targ'ibot tarzida o'rganishgan. Rossiya davlatlarida ham Krachkovskiy, biz bilgan ham mashhur bo'lgan Grande, Girgis kabi olimlar mufassalning har bitta bo'limini alohida o'rganib, alohida tadqiq etib, uni kitob tarzida taqdim etishgan. Al-Mufassaldek arab tili nahvu sarfini o'rganishga oid mukammal asar qanday yaratilganligiga doir tarixiy ma'lumotlar saqlanganmi? Mana o'rta asrlarda shunaqa anana bo'lgan tazkirachilik, ya'ni bibliografik asarlar yozadigan mashhur olimlar bo'lgan. Masalan, Yoqut Hamaviy. Yoqut Hamaviyning Mujamul Udabo degan asari bor. Yoki Hoji Xalifaning Kashfu Zununi bor. Ibn Nadimi Fihristi bor. Bayhaqiyning kitobi bor. Masalan, kitoblar ko'pdi. Bu kitoblarda ular nima qilishgan anana? Uzun davrgacha bo'lgan, yashab o'tgan barcha olimlar haqidagi ma'lumotlarni yig'ish harakat qilgan. Masalan, Ibn Nadimi Fihristi 10. asr o'rtasida to'xtaydi, chunki o'z vafot etgan. Undan keyingisi 11. asr, 12. asr, eng oxirgi 17. asrgachasi bu o'sha Hoji Xalifaning Kashfu Zununi asari. Endi Brukkelmanning 20 tomligi bu 20. asr. U ham nima qilgan? Shu olimlarni hammasidagi ma'lumotlarni yig'ib jamlab, mana kim Zamakhshariy haqida bitta jumla yozgan bo'lsa ham olgan. Palonchi olimda mana bu narsa bor. Ikkinchi bir olimda bir abzasi bor ekan, uni olgan. 3-chi bir olimda, 4-chi bir olimda yarim bet narsa chiqdi. Shuni yig'ib turib, bir xil ma'lumot bo'lsa o'chirgan, to'ldiruvchi bo'lsa to'ldirib, o'zining ma'lumotini bergan. Mana mashna haqqib yetib kelganlar orqaligina biz bilamiz. Chunki orada juda ko'p asr turibdi. Biz u bilan davrdosh bo'lgan yoki bevosita shogird bo'lgan, shogirdining shogirdi bo'lgan odamlar ham yo'qdi. O'shaning uchun shu yetib kelgan ma'lumotlar orqaligina bilamiz, xolos. O'zimizani bittagi kutubxonalarimiz, bilasizlar, Chingiz bosqini, Mo'g'ul bosqinida yonib ketgan. Bitta juda ham mashhur o'sha Zamakhshariyni shogirdini shogirdi bo'lgan olim odam bo'lgan. Bir 12-tami 13-ta nahvga oid asar yozgan, arab tilshunosligiga oid. De, ana o'sha Mo'g'ullar tomonidan qatl etilgan. Bu Mo'g'ullar o'zidan keyin borgan joyini sipirib-sitirib, quritib, qaqshatib ketganda kutubxonalarimiz yonib ketgan, o't qo'ygan, olimlarni o'ldirgan. Shuning uchun bizda uzilish bo'lib qolgan, ma'lumotlar yo'qolgan, balkim biografiyalar to'liq yozilgan asar bo'lgandir. Shu kutubxonada saqlangandir. Lekin o'rtadagi Mo'g'ul bosqini bu narsalardan bizni judo qilgan. Shuning uchun biz to'liq, masalan, men shaxsan o'zim shunaqa bir to'liq narsa ular haqida o'qimaganman. Asarlardan kelib chiqib, ular haqida yozilgan kichik-kichik bir anaqalar haqidagina bilib qolmasak, to'liq biografiyalar yozilgan asar yo'qdi. O'shaning uchun bunga qanaqa yetib kelganlarni shu asarlarni o'rganib borishimiz mumkin, lekin siz aniq bir yo'lini chizib yoki o'zlari haqida yozib qoldirgan ma'lumotlar davrimizga qarab yetib kelgan emas. Shuning uchun hozir bizga nima deb esak ham taxminlar va o'sha asarlardagi ayrim kichik-kichik ma'lumot, juziy bir parchalardan kelib chiqib aytilgan fikr bo'ladi xolos. Bu ayni haqiqat degan anaqa qo'limizda yo'qdi. Biz faqat yaxshi gumon, yaxshi taxmin qilib, bu asarlardan kelib chiqib eng hisotimizdagi yaxshi so'zlarni, yaxshi fikrlarni ayta olamiz.
xolos, lekin manba yo'q. Tarixdan ma'lumki, Mahmud Zamaxshariy arab tili grammatikasini juda mukammal o'rgangan va o'z davri olimlaridan, yirik, yetuk tilshunos olimlaridan Urganchda ta'lim olgan, so'ngra Buxoroda ilmlarni davom ettirib, mukammallashtirib, keyin arab dunyosiga safar qilgan. Mana shu safarlar chog'ida Mahmud Zamaxshariy nafaqat arab tili, balki o'sha xalqlarning tarixi, o'sha joylarning geografiyasi, o'sha xalqlarning milliy urf-odatlari, uning qadriyatlari va o'sha davrgacha bo'lgan mahalliy xalqlarning ilmiy merosini o'rganishga, maqol-matallarni yodlashga, eslab qolishga, rivoyatlarni va manbalarni o'rganishga harakat qilgan. Shu nuqtai nazardan Mahmud Zamaxshariyning ilmiy merosi va qadimgi xalqlar ilmiy merosini mukammal bilishi uning barcha asarlarida, xususan lug'at asarlarida ham o'z aksini topgan. Bugungi kunda Al-Mufassal asari qo'lyozmalari dunyoning ko'plab arxiv manbalarida saqlanadi. Bu asar mashhur bo'lgani uchun juda ham ko'plab nusxalarda uni qo'lyozmalari ko'paytirilgan. Ya'ni butun musulmon dunyosini mag'rib va mashriqida bu asardan qo'lyozma nusxalar ko'chirilgan. Va bu qo'lyozma nusxalar shu bugungi kunimizda ham, demak, dunyoning eng obro'li, yirik-yirik qo'lyozma fondlarida saqlanib kelmoqda. O'zimizda Toshkentda ham bu asar bir qancha nusxalar saqlanadi. Turkiyada bilasiz, juda ham mashhur Sulaymoniya kutubxonasi bor. U yerda juda katta sonli bu asar bor. Asar qo'lyozma nusxalari. Undan keyin Misrda unda Iskandariya kutubxonasi juda mashhur kutubxona. Buni hammamiz yaxshi bilamiz. Uni qo'lyozma fondi ham juda katta sonli kitoblarga ega bo'lsa, o'sha yerda, undan tashqari Qohirada joylashgan Darul Kutub Misriya degan kutubxonada juda ko'p nusxada mufassal bor. Uni to'lig'iga bir qismlari ko'chirilgan, masalan, ism bobi ko'chirilgan yoki fe'l bobi yoki harf bobi, mayli kimga nimaga hojatmand bo'lsa, o'sha bobiga buyurtma bergan, shuni ko'chirgan. Demak, mana mana shunaqa har xil boblari ko'chirilgan juda ko'p sonli nusxalar bor ekan. O'sha Qohira universiteti malaka oshirgan paytimda bu kutubxonada bo'lib, juda ko'p qo'lyozmalar bilan tanishgan edim. Albatta, bu juda ham faxrli, kishida bir o'zgacha tuyg'ularni uyg'otadi. O'sha yerga borganingizda Zamaxshariyning kitobini so'rasangiz, bir sizga hurmat bilan qarashadi. Demak, shunaqa mufassal o'qishga kuchi yetar ekan deb. Ikkinchisi, men o'zim shuni yurtidanman desangiz, sizga ikkinchi bir boshqacha hurmat bilan qarashadi. Deb bu juda ham bir bizga borganimizda faxr tuyg'ularini his qilib kelgan edik va qo'limizdan kelgancha o'sha nusxalarni olishga harakat qilganmiz, ma'lumotlar olib kelishga harakat qilgan edik, chunki tadqiqotlar uchun bu kerak bo'ladi. Keyin mana Turkmanistonga qilgan safarlarimiz davomida u yerdagi qo'lyozmalar fondida ham juda ko'p sonli shu aynan mufassalli qo'lyozma saqlanishini guvohi bo'ldik. Demak, bu asarni shu qadar mashhur bo'lganligini anglatadi va insonlar shunga hojatmand bo'lganini, ya'ni ilm ahli shuni o'qib, tilni bilishga ehtiyoji bo'lganki, buni shu ko'plab nusxalarda ko'chirishgan. Hayotda mushkul sinovga duch kelib, ruhan tushkun holatdagi insonni so'z bilan qo'llab-quvvatlash unga ko'rsatiladigan moddiy yordamdan qimmatliroqdir degan Mahmud Zamaxshariyning Al-Mufassal asariga bag'ishlab dunyoning ko'plab olimlari tomonidan bir qator sharhlar yozilgan. O'z davri allomalarining ilmiy merosiga keyingi davr olimlari ko'plab sharhlar va hoshiyalar yozilgan. Xususan Mahmud Zamaxshariyning Kashshof asariga hozirga qadar aniqlangan va dunyo fondlarida saqlanayotgan 50 dan ziyod sharhlar va hoshiyalar mavjud. Yoki mufassal asarning o'ziga yozilgan va dunyo fondlarida saqlanayotgan 30 dan ortiq sharhlar va hoshiyalar mavjud. Bularning hammasi Zamaxshariy ilmiy merosining naqadar boy va naqadar sermazmun ekanligini ko'rsatadi. Mahmud Zamaxshariy merosining shoh asarlaridan biri bo'lgan Al-Mufassal murakkab ilmiy tilda yozilgan. Uning tili nihoyatda murakkab.
Buni talaba emas, olimlar o'qiydigan kitob bo'lgan va maxsus shunaqa olimlar bo'lgan ekanki, unga shogird tushib, shu kitobni o'qib bering. O'qib bering deganiki, o'qib uni sharhlab berish kerak. Shuning uchun vaqt o'tib bu kitobga sharhlar yozilgan va eng qizig'i shundaki, birinchi bo'lib bu asarga sharhni Zamaxshariyning o'zlari yozganlar. Chunki asar murakkabligini o'zlari yaxshi bilganlar. Shuning uchun sharh yozgan. Zamaxshariyning ilmiy merosi 70 ga yaqin desak, shunda bor yo'g'i 4 tagina sharh yozgan ekanlar. Shundan ham bittasi bo'lsa o'sha mashhur Sibavihin al-kitob asariga sharh, ikkinchisi o'zlarining kitoblariga. Keyingisi yana bitta mashhur Kufa maktabini Salab degan mashhur tilshunos olim bo'lgan. Ana shuni al-Fasih asariga sharh yozganlar. Bu juda mashhur asar. Demak, qadimda shunaqa bir an'ana bo'lgan, menimcha bu narsa hozirda ham bor deb o'ylaymiz. Zabardast kuchli olimlar, shunaqa o'zidan oldin o'tgan kuchli olimlarni shu murakkab asarlariga sharh yozganki, shunga oddiy qilib aytganda tishi o'ta olgan. Shuni sharhlashga qurbi yetgan. Uncha-muncha olimlar bunga qurbi yetmagan. Ya'ni ilmiy salohiyat yetgan ma'nosida aytibman. Demak, Zamaxshariy bobomiz birinchi bo'lib o'zlari sharhlab berganlar. Undan keyin arab tilshunosi tarixida bir qancha maktablar bor. Bu maktablarning eng birinchisi mana Kufa maktabi desak, Basra maktabi, Kufa maktabi, Bag'dod maktabi, Andalusiya va Misr tilshunosi maktablari bo'lsa, bu shu maktablarni, demak, bu bizani Mahmud Zamaxshariy yashagan davrlari Bag'dod maktab davriga to'g'ri kelsa, demak, shu Bag'dod maktabi va undan keyingi Andalusiya bo'ladimi, Misr bo'ladimi, zamonaviy olimlar bo'ladimi, demak, bulardagi eng ko'zga ko'ringan yirik tilshunoslarning barchasi mufassalga sharh yozishga harakat qilishgan. Biz topgan ma'lumotlar bu hech qachon oxirgi deb bo'lmaydi, chunki dunyodagi hamma fontlarni ko'rish imkoni hech kimda mavjud emas. Shuning uchun qurbimiz yetgan qadar o'rganganda 72 ta nomdagi, ya'ni 72 muallif tomonidan yozilgan sharhlar haqidagi ma'lumotlarni topgan edim. Bu juda katta ko'rsatkich. Masalan, Brokilman o'zini Arab adabiyoti tarixi nomli fundamental 20 jilddan iborat asari bor. 5-chi jildi O'rta Osiyolik olimlarga bag'ishlangan. Mana shunda Zamaxshariyning mufassal asariga to'xtab, 30dan ortiq sharh yozilgan deb shular haqida ma'lumotlar beradi. Dunyoning qaysi fondlarida saqlanadi, qaysi olimlar yozgan degan ma'lumotlar. Ammo mana tadqiqotlarimiz shuni ko'rsatdiki, mandagi hozirgi oxirgan 72 ta soni. Demak, 42 taga ko'paydi. 40 taga ham ko'paydi deylik. Demak, mana shunchaga oshdi. Demak, yana izlanishlar olib borsak, aminmanki, bundan ham ko'p bo'ladi. Endi buni ichida juda ham mashhurlar bor. Masalan, avvalo shu allomani o'zining yurtida yozilgan sharhlar. Mahmud Zamaxshariyning izdoshlari, uni shogirdlari, demak, buni ilmini davom ettirgan olimlar, tilshunoslar juda ham ko'p bo'lgan. Bu davrni alohida o'rganadigan bo'lsak, bir 20 ga yaqin tilshunos nomini biz bemalol sanashimiz mumkin. Ularning, demak, eng aliy kuchlilari, Zamaxshariyning o'ziga ustoz, salaf deb bilgan olimlarning bir qanchasi o'sha Xorazmiy nisbali olimlar Zamaxshariyning asariga, demak, aynan mufassalga, undan keyin Kashofga, nega Al-Foyiq fi G'arib al-Hadis nomli bir qancha asarlarga sharh yozgan olimlarimiz ko'p. Undan tashqari Andalusiya maktabi vakillari, Misr olimlari tomonidan yozilgan sharhlar, nega mana Taftazoni mashhur tilshunos olim, islomshunos, faqih, mana uning ham Mahmud Zamaxshariyning shu asar yozgan ikkita sharhi mavjud. Muhammad Xorazmiy Zamaxshariyning 6 ta asariga sharh yozgan. Demak, bunday sharhlar juda ham ko'p ekan. Bu sharhlar, demak, shu asar o'rganish istagida bo'lganlarga asarni o'qishni yengillashtirib beradi. Lekin davr o'tib, shu sharhlar ham qiyinlik qilib qolgan. Bundan keyin bu sharhlarga xoshiyalar yozish an'anasi paydo bo'lgan. Demak, sharhni sharhlash, buni ilmiy tilda suprakommentariy deydi, bizning tilda xoshiya yozish. Demak, men shunaqa qo'lyozmalarni ko'rdimki, demak, mana o'rtada asar, uni chetida, demak, sharh, uni chetida xoshiya.
mana shuna qilib asarni o'zini o'qiysiz, tushunmasangiz sharhini o'qiysiz, uni ham tushunmasangiz xoshi o'qiysiz. Oxiri shungacha yetib kelingan. Demak, bu o'sha asarning mukammalligi va murakkabligi. Davr o'tishi bilan tilning og'irlik qilishi, ayrim terminlarning o'zgarishi va mana shularning hammasi, demak, xoshiyalar va undan keyin ularni sharhlashga, kichkina-kichkina qismlarini sharhlab, kichik qo'llanmalar qilishga ehtiyoj tug'dirgan. Bu asrlar o'tganini ko'rsatadi. Arab tili nahvu sarfini bayon qilishning 3 usuli mavjud. Birinchisi bu an'anaviy deyiladi. Biz odatda bilamizki, birinchi qaysi metodda yoki qaysi usulda, qaysi bir ko'rinishda o'sha narsa yaratilgan bo'lsa, o'sha an'anaviy hisoblanadi. Demak, Sibavikin al-Kitob asarida birinchi o'sha fonetika, morfologiya, undan keyin sintaksis masalalari yaratilgan. Zamaxshariyni mufassal asarni undan tubdan farq qiladigan jihat shundaki, Zamaxshariy bu asarlar bilan o'sha arab tilshunosligini bayon etishni o'rgatishning yangi usuliga, metodiga asos solganlar. Unga ko'ra, demak, butun o'sha arab grammatikasidagi barcha kategoriyalar, barcha o'sha tilshunoslikka oid bo'lgan jamiyki qarashlar 4 ta bobga bo'linadi. Aniqroq 3 ta bobda ism, fe'l, harf deb so'z turkumlari bo'yicha bo'linib, 4-chi bob mushtarak deb nomlangan. Unda fonetika masalalari ko'riladi. Endi 1-chi bobni ism bobi deb nomlanadi. Bundan oldin bir gap aytish kerakki, arab tilida so'z turkumlari boshqa tillardagi so'z turkumlardan farqli, ayniqsa o'zbek yoki bizga yaqin bo'lgan rus tilidagi so'z turkumlardan farqli ravishda 3 tagina. O'sha birinchisi ismlar deydi. Bu o'zbek tilidagi ot, sifat, son, olmosh, barcha so'z turkumlarini bitta jamlab ism so'z turkumi deb atalgan. Ikkinchisi fe'l. Demak, bunga jamiyki fe'llar, fe'lga tegishli barcha kategoriyalar kiradi. Uchinchisi harf deb nomlanadi. Bu harfga yordamchi so'zlar. Ya'ni al artikli bormi? Demak, predloglar, ko'makchilar, bog'lovchilar, nizdametiyalar, demak, mana mashlarning barchasi harf deb nomlangan so'z turkumidan joy olgan. 4-chisi al mushtarak deyiladi. Bunda esa 3 ta yuqorida ko'rsatilgan boblarga kirmagan, ammo ularga taalluqli bo'lgan va bir paytning o'zida bir nechta boblardagi kategoriyalarga taalluqli bo'lgan alohida til hodisalari joy olgan. Va albatta fonetika, idg'om bobi bor bu yerda. Demak, mana shunaqa bir mukammal va ayni paytda o'zgacha bir tartibda, o'zgacha bir bayon qilish usulida, o'zgacha bir metodikada taqdim etilgan mukammal asar hisoblanadi. Shuning uchun ham, demak, o'sha o'z davrini olimlar tomonidan shunday yuqori, yuksak baho berilgan bu asarga. Va haqli ravishda al-kitob asaridan keyin 2-chi o'rinda turadi deyishadi. Va bu bilan Mahmud Zamaxshariy arab tilini bayon qilishning yangi metodikasiga, yangi usulga asos soladi. Hozirgi davrdagi grammatik asarlarda ham mufassalda keltirilgan Zamaxshariyning fikrlari o'z aksini topgan, yangi fikrlari. Yangi fikr deganda biz nimani nazarda tutamiz? Mahmud Zamaxshariy yangi uslub yaratdi, arab tili grammatikasini ifodalashdi dedik. Albatta, yangi uslub yaratishda uni ko'zlagan maqsadi osonlashtirish bo'lgan. Lekin shu bilan birga yangi uslub yaratilayotgan jarayonda yangi terminlar paydo bo'lishiga sabab bo'lgan. Albatta, Zamaxshariy bu yangi terminlarni taqdim etishini oson bo'lmagan bo'lsa kerak, o'z tadqiqotida u o'zidan oldingi tadqiqotlarga murojaat qilib va ularni iqtiboslar keltirib, shu termin zaruratini ta'kidlab o'tgan. Bulardan bittasi jumla termini. Sibavihirni arab tili grammatikasi bo'yicha yozilgan birinchi yozma asarda jumla termini umuman qo'llanilmagan. Buning zarurati ham Sibavihi sezmagan. Sibavihi nimaga e'tiborni qaratgan? U nutqdagi so'zlarning to'g'ri ketma-ketlikda joylashishiga e'tibor bergan. Mahmud Zamaxshariy esa jumla terminini taqdim etib, jumla terminiga bizani ehtiyojimiz bor. Bu terminni qo'llashga degan va o'zidan oldingi Mubarat ismli olimning fikrini ham keltirgan. Mubarat ham endi jumla terminini taklif qilgan, lekin uni to'liq ishlatmagan asarida. Mahmud Zamaxshariy esa nafaqat to'liq ishlatgan va jumla terminini termin sifatida taqdim etgan. Shuningdek, jumlaning 5 xilini, ya'ni ismi, fe'li, zarfi, shartli, holi turlarini ham taqdim etgan. Bu esa albatta arab tilshunosligida katta qadam bo'ladi. Hozirgi zamonaviy
Arablarning o'zi yaratgan asarlarida bu terminlar faol qo'llanadi. Bundan tashqari, Zamaxshariyning ilk bor lafza terminini qo'llaganini ham keltirishimiz mumkin. Unga qadar lafza termini uchun kalimatun so'zi ishlatilgan yoki uning ko'pligi ishlatilgan. Lafza terminini agar biz hozir tarjima qilib uni tahlil qiladigan bo'lsak, u til birligi, ya'ni bitta so'z degan ma'noni anglatib keladi. Va bu terminni Mahmud Zamaxshariy kiritganda bemalol ayta olamiz, chunki tadqiqotlar shuni ko'rsatadi. Mahmud Zamaxshariy tomonidan arab tili grammatikasining mukammal o'rganilishi musulmon olamida ilm-fan, adabiyot va san'atning turli sohalari yuksak darajada taraqqiy etishiga zamin yaratdi. Mahmud Zamaxshariy arab tilini bayon qilishning 3 usuli bor deydi. Birinchisi o'sha ananaviy sibaviyga asos solgani. Ikkinchisi, demak, bunga o'z davrida o'sha Basra grammatika maktabining asoschilaridan biri bo'lgan Halil ibn Ahmad al-Avamil degan bir asar yozgan, ya'ni omillar deb nomlanadi. Ya'ni ta'sir qiluvchi faktorlar, omillar deyiladi. Mana shu metodikaga, shu usulga ko'ra ham nahvni bayon qilish mumkin ekanligini ko'rsatib bir asar yaratgan. Bu asardan keyin Al-Farisi ham shunaqa Avamil degan asar yaratgan, ammo bu metodni, demak, san'at darajasiga olib chiqqan Abdulqohir Jurjoniy bo'ladi. Uni Miyata Omil degan asari bor. Demak, bu mana 3-chi bir usul hisoblanadi. Zamaxshariyniki bo'lsa, so'z turkumlari bo'yicha bayon qilinadi. Demak, shu bugungi kungacha 7-8 asrda asos solingan arab tilshunosligi mana 11 asrga kelibdiki, shu 3 metod asosida bayon qilinadi barcha grammatik asarlar. Tilshunoslikda fonologiya sohasi alohida o'rganiladi. Bu nisbatan zamonaviy va yangi soha deb aytiladi. Buni masalan Homsky, Sherba kabi olimlar 19-20 asrlarda taklif etishgan bo'lsa, aslida Mahmud Zamaxshariyning mufassal asarini o'rganishimiz va tadqiq etishimiz jarayonida shuni ko'rdikki, fonetika, fonologiya, morfonologiya kabi grammatikaning bo'limlarini Mahmud Zamaxshariy o'zining mufassal asarida taqdim etib bo'lgan. Mahmud Zamaxshariyning bu sohada mukammal ish qila olganining sababi Mahmud Zamaxshariy uzoq yillar davomida arab davlatlarida o'zi xorazmlik bo'lishiga qaramasdan yashab o'tgan. Mahmud Zamaxshariy shu arab davlatlarida yurarkan, u har doim bevosita muloqotda bo'lib, arab tili fonologiyasini shu darajada o'rganganki, mufassalda keltirilgan ma'lumotlarni tarixiy muhim ma'lumotlar deyishimiz mumkin. Ma'lumki, arab tilida 29 undosh bor va 34 fonema bor. Ya'ni 29 va yana undan tashqari 6 unli tovush bor. Lekin Mahmud Zamaxshariy o'zining asarida 43 fonemani keltiradi. Fonemalarni birlamchi va ikkilamchi fonemalarga bo'ladi. Birlamchi fonemalarga bizga ma'lum bo'lgan 29 undoshni keltiradi. Undan tashqari mustahsin va mustajin kabi tovushlarni ham keltiradi, fonemalarni keltiradi. Tadqiqot davomida shuni ko'rdikki, mustahsin harflari bu Qur'onda qo'llanilgan tovushlar. Ammo ular 29 tovushdan farqlanadi. Mustajin harflar esa ular mavjud arab adabiy tilida, lekin arab lahjalarida ko'proq qo'llaniladi va Qur'onda qo'llanilmaydi. Mahmud Zamaxshariy ilk bor arab tili fonologiyasida, ya'ni 43 fonemani keltirgan. Endi tabiiy savol tug'iladiki, morfologiya qayerda o'rganiladi? Sintaksis masalalari qattiq ko'riladi. Mahorati shunchaliki, shu so'z turkumlarini bayon qilish asnosida ham morfologiya, ham sintaksis masalalarini to'liq yoritib beradilar. Va u yerdagi bayon qilingan nazariyalar, o'sha kashf etilgan tilshunoslikdagi yangiliklarni barchasiga olimlarning e'tirofiki, Yevropa tilshunosligi 19-20 asrlarda zo'rg'a yetib kelgan. Demak, mana shu narsalarning barchasi zamonaviy tilshunoslikda ko'rilayotgan shu bugungi kundagi masalalarni o'z davrida, demak 11 asrda Zamaxshariy o'z dahosi bilan bularni barchasini yechimini bergan ekanlar. Shuning uchun ham bu kitob shu qadar dovruq qozonganki, maktab madrasalar emas, undan yuqori turguvchi bosqichdagilar o'rgangan. Ya'ni masalan, biz o'quv qo'llanmasi, undan darslik, undan keyin monografiya turadi desak ilmiy. Bu o'sha monografiya darajasi
darajasidagi asarlar bo'lgan. Va bu asarlarni o'qib o'rganish alohida boshlang'ich bir tayyorgarlikni, boshlang'ich bilimlarni tashkil etadi. Xuddi masalan, PhD yoki Doctor of Science bo'lish uchun albatta magistraturadagi magistrlik dissertatsiyasini yoqlagan bo'lish kerak-da, mashaqqatli bosqichlardan o'tgan bo'lish kerak, darajadagi yuksak asar hisoblanadi. Al-Mufassal shuningdek mumtoz arab tili lahjalariga oid muhim manba hisoblanadi. Ma'lumki, o'sha davrdan bizaga shu kunga qadar lahjalar haqida va arab tilini haqiqiy adabiy tili haqida ma'lumotlar kamroq. Yo'q desak ham bo'ladi hozirgi tilda. Shu sababli tarixiy tilshunoslikka muhim bo'lgan o'sha davr lahjalari va adabiy tili haqida muhim manba sifatida mufassal asarini keltirishimiz mumkin. Mahmud Zamakhshari arab tili fonetikasiga, fonologiyasiga juda ham muhim e'tibor bergan va o'z asarida akustika, artikulyatsiya va tovushlarning funksiyalarini juda ham kammal o'rgangan. 11-12 asrning o'zida fonologiya faniga asos solingan va biz shu bilan aytishimiz mumkinki, fonologiya sohasiga aynan Maron Nahrlik olimlar, ya'ni Mahmud Zamakhshari shu fanga asos solgan. Ko'pchilik olimlar tomonidan ham bu e'tirof etildi. Al-Mufassal asaridan hozirgi o'qitilayotgan darsliklarimizga kerak-kerak joylari olib biz talabalarga tushuntiramiz. Ko'proq magistraturada magistr talabalarimiz bilan o'qiymiz. Chunki bakalavr yo'nalishidagilar hali bunga sal endi yoshlik qilishadi, bularga og'irlik qiladi, chunki bilimi u darajada hali yetib kelmagan. Shuning uchun biz ko'proq magistraturadagi talabalar bilan shug'ullanamiz. Al-Mufassalning ixchamlashtirilib, muxtasar holga keltirilgan nusxasi Unmuzaj namuna nomi bilan ataladi. Endi bu asar yana bir amaliy jihatini praktik tomonini oshirish maqsadida o'z davrida Zamakhshari bobomiz buni qisqartirilgan bir kichik qo'llama shakliga ham keltirganlar va uni nomini Al-Unmuzaj fi Nahv deb ataganlar. Ya'ni nahv ilmida mo'jazgina kitob nahv ilmidan bir namuna deb nomlaganlar. Bu 30 jildi, 30-35 sahifali endi yozuvga qarab kichkinagina mo'jaz bir qo'llanma qilganlar. Ammo shu katta 450 betlik kitoblarni shu kichkinaga jamlaganlar. Shuni ichida barcha bermoqchi bo'lgan asl qaymog'i olingan. Va shunaqa sodda tilda, lo'nda tushuntirilganki, bu bir qancha asrlar davomida sharq madrasalarida asosiy talabalar o'qiydigan o'quv qo'llanma vazifasini bajargan. Sharqda shunaqa an'ana bo'lgan, qisqa risolalar yozish an'anasi. Shu an'anaga ko'ra mashq qisqartirilgan shakli bo'lgan. O'zi 400 betdan oshuv, juda katta asar. Uni 30-35 sahifaga joylashtirganlar. Madrasani tugatib chiqmoqchi bo'lgan talabalar albatta shu kitobni o'qish kerak bo'lgan. Buni ichida biz yaxshi bilamiz. Alfiya asarini ham, Kofiyani ham, Miyati Omilni ham, shular qatorida mana Unmuzaj, demak yoki Mutariziyni Misbah asarlari, yoki Mu'iziyni Tasriful Af'oli, bularning hammasi shu to'plamdan joy olgan. Shunaqa u ham bir an'ana bo'lgan, 7-8 ta kitobni bitirib chiqish kerak bo'lgan. Ana shu 7-8 ta kitob qo'llarni ko'chirib, bitta katta majmuaga jamlangan, shu majmuani talaba ko'tarib yurgan. Birinchi kitob o'qib mukammal tushirgandan keyin ikkinchisiga o'tgan, ustozi qabul qilgandek uchinchisiga, to'rtinchisiga va nihoyat shu bilan tugatib, oxiri o'sha bo'limni, ya'ni filologiya sohasini tugatib chiqishadi. Albatta boshqa diniy ilmlar ham bo'lgan, lekin shu diniy ilmga kirish uchun albatta u oldin nahv va sarfni, ya'ni morfologiya va sintaksisni bilish kerak bo'lgan. Mana mashlar uchun maxsus hattoki qo'llanma ham yaratib berganlar. Bu shu mufassalni qisqartirilgan shakli. Endi u haqida gapiradigan bo'lsak, o'sha tadqiqotimiz davomida shu bugungi kunda uni 500 dan ortiq qo'lyozmalari topilgan. Unga yozilgan sharhlar, sharhlariga yozilgan hoshiyalar, mana bularni hammasi haqidagi ma'lumotlar albatta jamlangan va u bizlarning ilmiy jamoatchiligimizga e'lon qilingan barchasi. Va yana eng quvonarligi, Toshkent davlat sharshunoslik universitetida yoki O'zbekiston xalqaro islom akademiyasida talabalarimizga bundan biz dars beramiz. Aynan shu o'zimizning buyuk allomalarimizni darsliklaridan ular saboq olib, arab tilshunosligi sirlaridan boxabar bo'lishyapti. Bunda albatta buyuk allomamizning mehnatlari va qolaversa hozirgi ustozlarni bu yo'lda olib borayotgan sa'y harakatlari natijasi bilaman. Lil imam al-allamati jarulloh al-qosim Muhammad ibn Umar Zamakhshari
ne Şerhul Unmuzac Cemaleddin Muhammed İbn Abdülgani şerhlegen ekeller Unmuzac kitabını. Unmuzac degeni namune degeni. Bizde bana o şey mekteplerimizde dersler okutuladık ona teliden. Ona teli degen kitap var. O şey kaysızır yıllarda diyelik 90. yıl müstakillikten keyin tüzülgen derslikler var. Her kaysı mesela 4. sınıftan diyelik 7. sınıf geçe, 6. sınıf geçe, 6. sınıftan keyin 9. sınıf geçe maşallah derslikler var. Ve onlar yıl devamında mesela ta o şey tekşirip, nazaratını otkazıp, yani bunu tolduruş gerek, yengini bana koşuluş gerek. Degen kulasalar iki günce o derslikten faydalanıp dururlardı. Bana o min yıllardan beri faydalanan degen derslik. Bu o şey Arap dilini örgeniledigen, demek mahsus ilim dergahlarda bu kitap derslik sıfatla okutuladı. Un müzeç, bir örgen namune değil mi? Mufassal degen Zamakşari'nin eserden kısaca muhtasar kılıngan. Ve bunu Cemaleddin Muhammed Abdülgani degen adam şerh degen ekenler. Bana bu kitap nazır meslerge birinci biyetini açamam. Törtüncü tabi eken bu. Yani törtüncü neşri. Cüde kub nusuhalar da neşir bugün. Bu derslik cüde hem becede okutuladı da. Şunu tügep törtüncü mertte. O neçin mertte? 100 mi, 200 mi, milyon mu çıkan değil bu kitaptan. Bana Bismillahirrahmanirrahim deyip boşlanadı. Bana şu metin geli yaptı. Bilesler o şey bizi kadimi kitaplarımızda mesela elhamdülillah deyip boşlanadı. Allah'a hamd bilen boşlanadı. Bismillah bilen boşlanadı. Allah'ın namı bilen deyip boşlanadı. Miftahul beyan ve sabberaha alihatin meni Allah tilde hata kılıçtan saklasın deyip derre o şey Allah'a hamd etkenden ki Allah'a yine iltica kılı yaptı. Bu kitabını yazışta bir hataya gitmeyi deyip. Şimdi itibar verin. Bana şu cedvelin içi de metin turptu. Metinli teki de meyde yazılar var. Bana şu meyde yazılar izahlar kıskaça. Ve bana şu izahlar ki bana o haşiyede şerhlengen bana. Bana şu şerh Ali Abdülgani'nik. Bu Zamakşari'nik. Bana o katta yazılgen nimeler bu boplar. Alakada bir mevzu boştan gelip acelatıp koyuladı. Arap tılıdaki o şey feleksiye. Yani sarf. Sözdeki özgeriş sebepleri. Ne için sözde özgeriler? Koşumçalar koşulgende, alt koşumçalar koşulgende, ne için mesela isim, yani at söz, Türk'ün mekanı üç söz, ne hareketi iyi bulup gitmedi, ne demek ki u buladı, ne demek ki fiilden aldın falanca falanca, o alt koşumçalar kengen peyde u, bunu ahırı özgeredi. Bana aşağıda malumatlar verilgen bu kitapta. Bana kala digeni bitti. Bu demek Zamakşari'nin aytgani aqulu degan men aytaman deyapti endi u sharhlayapti o'shani. Mana qola aqul deb ketaveradi. Mana u endi bitta marfuat degan alohida bir bo'lim fasl raf o'rinlari ismni fe'lni. Bu kitob demak darslik sifatida o'qitiladi universitetlarda, institutlarda. Bu asarni juda ham mashhur bo'lganini biz ko'rishimiz mumkin, chunki albatta shu asardan boshlanilgan arab tilini o'rganish va uni o'rganib bo'lgandan keyin albatta yanada o'zini faoliyatini davom ettirmoqchi bo'lgan inson uchun mufassalga o'tib yanada ilmini mukammallashtirishi mumkin. Arab bo'lgan va arab bo'lmagan yurtlarda ham bu asar juda mashhur, hattoki o'sha Germaniya, Angliyada, Hindistonda qo'lyozmalar fondida uni hozirgi kunda ham saqlanayotganligi buni isboti bo'la oladi. Barcha arab va ajam xalqlari ustozi degan sharafli nomga sazovor bo'lgan yetuk qomusiy olim Mahmud Zamakhshari arab tili va adabiyoti, tafsir, hadis, islomshunoslik, mantiqshunoslik, lug'atshunoslik, adabiyotshunoslik, ritmika, etikaga oid 80dan ziyod asardan tashqari fiqhshunoslikka bag'ishlangan 6 asar ham ta'lif etib, ulardan faqatgina islomdagi mazhablarni o'rganish borasida muhim qo'llanma hisoblangan Rusul Masailgina bizgacha yetib kelgan. Bu haqda ko'rsatuvimizning keyingi qismida batafsil hikoya qilamiz.